Toshkentdagi Hamkor bank tijorat bankiga bog'langan mijozlardan birining ozodlik aytishicha, Rossiyada ishlatish uchun bank kartasiga murojaat qilganida kutilmagan taklifni olgan. Menga Visa karta o'rniga Xitoyning Union Pay kartasini oling deyishdi. Uni yaxshiligi oyiga 500 dollargacha pulni tushirib berishar ekan. So'mni ham almashtirib beramiz deyishdi. Lekin bu kartasi Rossiyada o'tmas ekan. Visa karta bermaysizlarmi desam, iyundan beri bermayapmiz, yopiq deyishdi. Dedi ismini sir saqlashni so'ragan toshkentlik tinglovchi muxbir bilan mikrofonsiz suhbatda. Tinglovchi murojaati ortidan aniqlanishicha, Toshkentda Hamkor bankdan tashqari yana bir nechta tijorat banki Xitoydagi China Union Pay to'lov tizimiga tegishli Union Pay bank kartasini taklif qilmoqda. Ana shunday tijorat banklaridan biriga mijoz tariqasida bog'langan muxbir bilan mikrofonsiz gaplashgan xodim buning sabablarini shunday izohladi. Union Pay kartasini rivojlantirish maqsadida Visa karta yopilgan. Hozir Xitoyga savdoga o'qishga ketayotganlar ko'p. Keyin bu kartani Koreya, Yaponiyada bemalol ishlatsa bo'ladi. Navbatsiz ochib beramiz Xitoy kartasini. Muxbir bilan mikrofonsiz suhbatlashgan bank mulozimi so'zlaridan iqtibosida. Union Pay bank kartasi Xitoyda 2002-yilda tashkil qilingan China Union Pay milliy to'lov tizimiga tegishlidir. Xitoydagi 200 dan ortiq moliyaviy tashkilotni birlashtirgan bu tizimga tegishli bank kartasi hozir dunyoning 141 mamlakatida qo'llanilmoqda. Ayni paytda Qozog'istonda bo'lgan asl o'zbekistonlik iqtisodchi Moliya vazirligining sobiq mulozimi Saparboy Jubayev O'zbekistonda Union Pay bank kartasi taklif qilinishini yangilik sifatida baholadi. O'zbekistonning eksport katta bir salohiyati bu gaz. Asosan bu Xitoyda eksport qilinyapti. Shuning uchun O'zbekistonning valyuta jamg'armasining bir ko'p qismi Xitoyning banklarida saqlanib turibdi. Lekin Xitoy banklari bunaqa vaqtda o'zining shartini qo'yadi. Bizni, ya'ni China Union Pay kartochkalarini foydalansanglar bizga ham sizlarga ham yaxshi bo'lardi degan takliflar bor. Balkim O'zbekiston tomoni shu taklifga ko'nib, shu Union Pay'ni kartochkalarga o'tishni mo'ljallagan bo'lishi mumkin. Saparboy Jubayev edi. Shu tariqa O'zbekistondagi bir necha bank tomonidan Visa kart o'rniga taklif qilinayotgan Xitoyning Union Pay to'lov tizimi xizmati o'zbekistonliklarning aksariyati ish yoki o'qish uchun qatnayotgan Qozog'iston, Rossiyada umuman yo'q, Yevropa mamlakatlarida esa u qadar keng tarqalmagan. Bundan tashqari G'arb sanksiyalar ostida qolayotgan Rossiya Visa va Mastercard to'lov tizimlaridan voz kechishga urinmoqda. Ayni yo'ldan borayotgan Xitoyda tashkil qilingan milliy Union Pay to'lov tizimi esa shu bois tez orada Rossiya va uni quvvatlayotgan davlatlar, jumladan MDH davlatlarida rivojlanib ketishini bashorat qilayotganlar ko'pchilik. Visa va Mastercard bank kartalariga xizmat ko'rsatish yoki yangi karta ochib berish esa O'zbekistondagi aksar tijorat banklarida shu yilning 1-iyunidan boshlab to'xtatilgan. Ma'lumki, 20-may kuni O'zbekistondagi qator tijorat banklarida jismoniy shaxslarga rasmiy kursda valyuta ayirboshlash amaliyoti to'xtatilgani xabar qilingan, ammo oradan bir necha kun o'tib O'zbekiston Markaziy banki bu xabarni rad etgan edi. Biroq 1-iyundan boshlab respublikadagi aksar banklarning konvertatsiya bo'limlari mijozlarga davlat kursida valyuta berishni noma'lum muddatga to'xtatib qo'ydi. 6-iyul kuni ma'lum bo'lishicha, qator banklarda taqiq hanuz kuchda qolmoqda, uning qachon bekor qilinishi haqida ham ma'lumot yo'q. Toshkentlik iqtisodchi Toshbek Karimov O'zbekiston banklaridagi bu vaziyatni shunday sharhladi. Navbat bor, tartibga solish maqsadida navbatlar joriy qilingan. Endi bilasizmi, o'sha mahalda ham nimadir chiqilingan mahalda ham raddiyalar berildi, ya'niki bu operativ hech qachon to'xtamagan. Lekin boshqa narsa borki, talab juda ham ko'payib ketib qolyapti odamlarni. Endi buni atrofda hal qildi bilan bo'lishi mumkin. Bu davlat organlari ham bunga qarshi chora tadbir ko'rishdi, ya'niki qanaqadir bu guruhlar kelib chet elga olib chiqib ketib, shu kartochkalarni pullab berayotgan guruhlar ham paydo bo'ldi. Bu yana bilmadim, Kosovo rejimsini hisobga olgan holatda shunaqa qilyaptimi, lekin talab o'sha berayotgan limitidan boshqa narsadan odamga yetmayapti. Shu narsaga shuning uchun ham buni atrofida shunaqa ajiotaj bor. Toshkentlik iqtisodchi Toshbek Karimov edi. Bundan tashqari, Rossiyada AQSh dollari narxining keskin oshib ketishi ortidan O'zbekistonga muhojirlardan borayotgan valyuta tushumining kamaygani ham keyingi paytdagi cheklovlarning muhim omillaridan biri sifatida keltirilmoqda. O'tgan yili mehnat muhojirlari O'zbekistonga 5 milliard dollarga yaqin mablag'ni jo'natgan edi. Bu yil esa bu summa 2,5 milliard dollarga tushib qoldi. O'zbekistonda 1-iyunga qadar ham valyutani Markaziy bank belgilagan rasmiy kurs bo'yicha ayirboshlash o'ta cheklangan miqdorda amalga oshirilar edi. Jismoniy shaxslar xorijga safar qiladigan taqdirda aviachipta va boshqa tegishli hujjatlarni taqdim qilsagina chorakda bir marta 2000 AQSh dollarini rasmiy kursda ayirboshlashi mumkin. Tadbirkorlar esa xom ashyo va tovarlarni xorijdan sotib olish uchun konvertatsiyani bir necha oylab kutishiga to'g'ri kelardi.